bo'ldi maktabdan kelishdi. Endi Dilyor bilan Orlando Magic'ga basketbol o'yiniga ketyapmiz. Lolish basketbol korkis kelmayapti. Shuncha o'rtog'imnikida qoladi. Dilyor etdi xorda ham ishtirok etadi. Maktabi bilan. Dilyor basketbol fanati bo'lgan uchun unga shunaqa Orlando Magic soatlarini ham berganmiz. Tissot kompaniyasi har bitta komandaga shunaqa soatlar chiqargan. Mana bu emblemasi ko'k, qora bu Orlando Magic'ga. Ketdimmi? Ketdim. O'tiringlar mashinaga. Mashinani parkovkaga qo'ydik. Dilyor bilan endi kirib ketyapmiz. Mamatlar chiroyli ekan, Dilyor qara. Mamada o'zaralar bor ekan pastda. Zora chiroyli qilib qo'yishdi. Tepadagi etajga parkovka qilishga ruxsat bermas ekan-da. Pastki parkovkaga qo'yib, endi mana bu yerda tunnel qilib qo'ygan ekan, shu yerdan o'tamiz hozir. Parkovkalarda uje joy qolmadi-a, vaqtli bo'lsa ham. Odam ko'p bo'lsa kerakdir-da. Wagner. Aysha Dilyori eng yaxshi ko'rgan o'yinchisi ekan. Franz Wagner. Ha? Fransiyadan kelgan. Michigan graduate. Agar ochuv bo'lsa. Ochuv emas hali Dilyora. 6 o'clock. Ha, 6 da. Thank you. Sinfdoshlaring qayerda kutishar ekan? Ariyo taraf. Biz ham nariyo tarafga o'chimiz kerak ekan. Mashinani bu yo tarafga garajga qo'ydik. Endi bu yoq tarafga o'tamiz. Ha, uje odamlar yig'ilib qaragan. Ha, uje kirg'izadi. Biletning telefoningda. Dilyor birinchi kirib ketadi, keyin men kiraman. Bu yoqda har xil maktablardan ham o'quvchilar kelishgan. Ular ham xorda ishtirok etishadi. Dilyorlar ham. Dilyor mana sizlarnikilar. Bu yo tarafda. Ana o'qituvchi naryoda ekan. Ana. Futbol qoldimi deyapti Dilyorga, yo hali deyapti o'rtog'iga. Biz bolalarni bu yo tarafdan kirgizib yubordik. Endi o'zimiz mana bu yo tarafga ketyapmiz. Yo'da ota-onalar kirarkan. Ipalelishiklar kiradi. Basketbol balelishiklari. Odam rosa ko'p. Hali boshlanishiga 1 soat bor. Shularni 15 minutlardan keyin ochishadi. Endi dambetdan tepaga chiqamiz. Yo'ladan o'tib oldik kiraverishdan. Biletlarni ko'rsatdik. Endi tepaga. Chirasi qotdi ekan. Rosa chiroyli qilib qo'ygan. Xohlaganlar ham o'rtadan sinadan chiqsa bo'ladi. Bu yerda ovqatlar suv lavosi bo'ladi. Kirib ketayotganda kiraverishga ruxsat bermaydi. Faqat shu yerdan olsa bo'ladi, ichkaridan. Amiyoda Dilyorga yoqargan jorzilar ham sotar ekan. U vaqtliroq kirib ketdi-da. Bo'lmasa shu yerdan olardik. Boy pastdagi magazinni yopiq ekan. Mana detski futbolkalar. Dilyor anaqasini qolayotdi. Hali chiqsa olamiz endi bunda.
pastga tushib ketyapman joyimga. Bizani joy pastda Dilyor bilan. Bu yerda trenirovka qilishyapti. Dilyor bilan zo'r joydan joyimizda yaqingina. Mana bu yerda 4-chida Dilyor o'tiradi. Shunda men o'tiraman. Bu yerda trenirovka qilishyapti pastda. Dilyorlar o'rtada ashula etishadi. Let's go.
Dilyor pastga tushib oldi. Endi o'yin boshlanishini ko'ramiz. Dilyor gaplashib o'tiribdi. Dilyorda pat muzika o'ynab turibdi. 20 sekund, 15 sekund. O'yna, o'yna, o'yna. Kerak. Opa! Dilyor eng katta balelchi bo'ldi.
Hazır dam olishadi, mech mana. Yo'q, tamam. Gada endi uyga ketamiz. Dilyor zo'r o'yin bo'ldimi? Zo'r o'yin bo'ldimi? Zo'r o'yin bo'ldi. Samolari bo'g'ilib qoldi Dilyor baqiraverdi. Yo'q. Yaxshi ko'rgan o'yinchisini futbolkasini olmoqchimiz. Keyin safar basketbol o'yiniga kiyib kelishga. Qani? Ha? Katta emasmi? Sal katta. Yo, sal tep. A, shunaqa turadim. Ha. Oho, zo'r. Qorasi ham bor ekanda, ha? Lekin ko'ki zo'rroq. Ha, o'zi Orlando Magic ko'kda. Ko'ki zo'rroq. Mediumni ham kiyib ko'rcha. Ha. Dilyorga yoqqan futbolkani oldik. Setkalarga solib berdi. Ani zo'r. Zo'r. Futbolni tugatib, zo'r. Chiqib ketyapmiz endi. Zaniki bu yoq tarafda. Ana yoqda paslarni ko'rsa bo'ladi. Hamma chiqib ketyapti. Zo'r o'yin bo'ldi lekin. Biz Naryodan chiqarkanmiz deb Dilyor Naryo ishidan. Ha, to'g'ri garajga chiqamiz debsa. Ha, Gaykoga chiqamiz. Garajimizga chiqib oldik. Mana bu yerda o'yinchilar ketishyapti avtobus tepasida. Mana sizlar nazar qilib ko'rishni nima bilmayman.
Biz tor geçişimiz kerak edi, yo. Tor, tor. Rahmat.